Assalomu alaykum. Sizlar bilan Jizzax mashina bozori narxlarini ko'rishni boshlaymiz. Nexia narxlari bilan tanishamiz. Qani boshladik. 23 millionga Nexia olishni xohlaysizmi? Mana. Nexia 1 yili 96-yil ekan, srochni sotilar ekan. Bu avtomobil probegi yozilmagan. Jizzaxda turibdi. 90 talik metan bor ekan. Temir metan. Keyin bu mashina boshidan nimalarni o'tkazganidan xabarim yo'q. Egasidan so'ray olasizlar. Lekin sal remont talab mashinaki. Mashina faqat naqdga sotiladi. Telefon raqami 91lik kod bilan 567 39 40. Nexia 2 sotilar ekan Jizzax shahrida. Yili 2009-yil, 450 ming kilometr yurgan, 4000 dollar deyilyapti. Faqat naqdga sotilar ekan. Rangi oq, balonlari holati yaxshi, motori yaxshi ekan. Suyagi butun mashin. Kraskasi haqida ma'lumot yo'q. Egasidan telefon orqali so'raysizlar. Telefon raqamini aytaman. 90lik kod bilan 516 40 47. Nexia 1 bor ekan, rangi oq. Jizzax shahrida, yili 2007-yil, 265 ming kilometr yurgan, halol yurgan, probegi 5200 dollar deyilyapti. Ideal mashina ekan, tikka. Hamma joyi qilingan, mejigarlari bor, chihol polik, udar yemagan, yupqa 30% 40% kraskasi bor ekan, qirilgan, zanglagan joylarini asvijit qilish uchun qilingan ekan. Xo'p, mashina polni qilingan, navorotlari, Lacetti rul, chihol, Malibu richak qo'yilgan. Mejigar pulti bor, 15lik balon qo'yilgan. Faqat naqdga sotilar ekan. Variant boshqa narsalar yo'q. Naqd bo'lsa sotiladi. Sonus motor. Telefon raqami 98lik kod bilan 261 75 45. Nexia 2 bor ekan, Jizzax viloyati G'allaorol tumanida, yili 2009-yil, 538 ming kilometr yurgan, 50 million aytilyapti. Xo'p, Nexia 2-chi qo'l, rangi oq. Egasini mashinasi, obsotardi mashinasi emas. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'raysizlar. Kelishtirib berar ekan, faqat naqdga sotiladi. Telefon raqami 93lik kod bilan 296 77 88. Jizzax viloyati Zomin tumanida Nexia 1 sotilar ekan. Bir qo'l haydalgan mashina, yili 96-yil, probegi 1 million 234 500 km yurgan ekan, 2700 dollar deyilyapti. Polni kraska bo'lgan. Sonus motor, 100 talik metani bor. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'rab olasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 509 23 28.
Nexia 2 bor ekan sotiladigan, rangi oq, Jizzax shahrida. Yili 2010-yil, 5500 dollar deyilyapti. Xo'p, 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. 4 ta balon yangi qo'yilgan, akkumulyator yangi qo'yilgan. Oldidagi chap kriloda kraskasi bor va old kapotda kraskasi bor ekan. Qolgan joylari toza aytilyapti. Toza deyilyapti. Qolgan ma'lumotlarni egasi bilan gaplashasizlar. Telefon raqami 296 59 00. Egasi ikkinchi qo'l ekan. Jizzax viloyati G'alla Orol tumanida yana bitta Nexia 1 bor ekan. Holati ideal, taksi qilinmagan mashina, 3-chi qo'l ekan. Yili 2006-yil, 375 000 km halol probeg deyilyapti. 5500 dollar aytilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Xo'p, bu mashin video registrator, antiradar, metan qo'yilgan, qarachi hech qanaqa rasxodi yo'q. Motorlari ham yaxshi, hadavoylari yangi ekan, motori moy yemaydi. Ideal mashin uchun Nexia 1 da hozir shunday olasiz, haydaysiz, xarajat qilmaysiz. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'rab olasizlar. Telefon raqami 97lik kod bilan 432 17 73. Jizzax viloyati Zafarobod tumanida Nexia 2 bor ekan sotiladigan. Xo'p, yili 2009-yil, 198 000 km yurgan, probegi narxi 50 million so'm deyilyapti. Hadavoyi, motori yaxshi ekan. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'rab olasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 528 98 81. Jizzax shaharda Nexia 2 bor ekan sotiladigan. Yili 2009-yil, rangi qora, 390 000 km yurgan, 45 million so'm aytilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Bu 1.6 motor, super konditsioner ekan, lyuks konditsioner. Xo'p, hadavoy qilingan, 4 ta balon yangi almashtirilgan, motor ham yangi qilingan ekan. 394 000 km probeg ko'rsatilgan. Endi motor qilingandan keyin 0 bo'lgan. 80 talik metan baloni bor, temir metan. Bir qo'l minilgan mashina, ish qilib hozir startda turibdi. Olasiz, haydaysiz faqat. Xarajati yo'q. Hop, telefon raqami 91lik kod bilan 209 71 79. Nexia 2 sotilar ekan, rangi oq, Jizzax shahrida. Yili 2013-yil, 95500 km yurgan, bir qo'l yurgan mashina ekan. Xo'p, narxi 5600 deyilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. 4 ta balon yangi qo'yilgan, akkumulyator yangi qo'yilgan. Motori yaxshi, hadavoylar joyida. Yaxshi minilgan mashina. Qattiq o'dar yemagan, 3ta joyida petnosi bor ekan. Bo'lgan joyi zo'r, 100 talik temir metani bor ekan.
Şuna qarab telefonda gaplashaverasizlar. Telefon raqami 97lik kod bilan 328 43 00.